ijtimoiy faol malika. O'sha davlat asoslarini yaxshi bilgan. Albatta, bir qaraganda u qahramon. Women's histories ayollarga oid tarix deyarli yozilmagan. Uddiburon va ilg'or xotin-qizlarimizning soni talaygina. Axsikent. Qadimda gullab yashnagan shahar o'rnida bugun xarobalar. Bobur Mirzoga ko'ra, otasi Umar Shayx Mirzo buni poytaxt qilib edi. 1494-yil yozida hukmdor fojiali vafot etadi. Axsi qo'rg'oni baland jar tepasida joylashgan. Imoratlari ham jar yoqasida edi. Shu yili dushanba kuni Ramazon oyining 4-sida Umar Shayx Mirzo jardan kabutarlari va kabutarxonasi bilan uchib halok bo'ldi. Mirzodan 3 o'g'il, 5 qiz qoldi. Bari o'g'lonlar orasida kattasi men Zahiriddin Muhammad Boburman. Bobur Mirzo otasi bilan o'sha mudhish hodisa yuz berganida Andijonda edi. Xabar Andijonga seshanba kuni Ramazon oyining 5-sida yetib boradi va Bobur Mirzo 12 yoshda Farg'ona mulkiga podshoh bo'ladi. Vafot etgandan keyin endi Andijon taxti 12 yashar Bobur Mirzoga qolyapti. Endi Boburni o'zini toqati yetishga, taxtni saroyni boshqarishga, yuragidagi quvvat yetishga unga yordamchi kuchlar kerak edi. Birinchi yordamchi kuch uni albatta ulug' enasi Eson Davlat begim. Bu e'tirofni biz yana Boburnomadan olyapmiz. Bobur aytadiki, o'sha Hasan Yoqub boshchiligidagi fitnachilar Boburni taxtdan chetlashtirib, boshqa nomzodni olqa suradi. Buni sezgan qarang tadbirkor Islom huquqida davlat boshqaruvida 5 ta asos bor-da, Qur'on, hadis, ijmo, qiyos, roy. Bobur o'sha royda oladi. O'sha roy asosida Eson Davlat begim Boburni saqlab oldi. Hasan Yoqub boshchiligidagi fitnachilarni bartaraf qiladi. Va Boburni toqatiga, kuchiga, mamlakatni 12 yashar o'smirin yigitni boshqarishiga, bolani boshqarishiga Eson Davlat begim turib bergan. Bu o'rinda endi biz Eson Davlat begimning siymosini nima deymiz? U taktik malika, ijtimoiy faol malika. O'sha davlat asoslarini yaxshi bilgan, roy asosida aytadiki, mashvarat boshqargan. Bu ham o'sha majlis boshqarishda eng mukammal qadimiy usuli. Mana shularni o'zlashtirgan, Boburni qo'llagan va uni kelajak sari yo'naltirgan malika siymosini ko'ramiz. Nazar tashladikda Eson Davlat begimdek oqila, bilimli ayollar yo'q emasdi u zamonda ham. Uni tabiatdagi kurashchanlik ham bor. Endi bunga albatta ilm, tarbiya va siyosiy bilimdonlik ham kerak bo'ladi. Zukko edi. Umar Shayx Mirzo vafot etgandan keyin taxt kimlarga qolishi ham aniq edi. Lekin mana shu Eson Davlat begimga o'xshagan kengash fikrli bir ayol tufayli bundek Boburning taqdiri boshqa tarafga burilib ketdi. Bugun Bobur Mirzo davridagi Andijonni tasavvur qilish mushkul. Bobur tilga olgan namozgoh o'rnida yangisi qad ko'targan. Shahar mahallalari ham 5 asr asnosida bir necha bor buzilib, qayta qurilgan. Va bu yerlarda butunlay yangi bir avlod umr guzaronlik qiladi. Ammo bobo meros kasblar qolgan. Bu kasbikorlarni yashatayotgan insonlar bor. Men bugungi Andijondan Bobur Mirzo va uning sevimli buvisi Eson Davlat begimdan ham bir iz qidirdim. Topganim esa eski ark qoldiqlari. Andijonda Bobur shoh va uning buvisi Eson Davlat begimga tegishli bo'lgan joylar va inshootlar deyarli saqlanib qolmagan, ammo ko'plab andijonliklar mana bu qadimiy Andijon qalasi qoldiqlarini
ularning qadamlari yetgan joy sifatida ko'rishadi. Ison Davlat begimning qiyofasini mana bunday jonlantirishga urindik. Uning shaxsiga ta'rifni esa hech kim shoh va shoir nabirasi Boburdan o'tkazib bera olmagan. Xotinlar orasida ray va tadbirda mening ulug' onam Ison Davlat begimcha kam bo'lgan edi. Bisyor oqila, mudabbira edi. Ko'proq ish kuch ularning mashvarati bilan bo'lar edi. Bu Bobur shohning e'tirofi. Taxtga boshqa nomzod ilgari surilgan va fitna avjiga chiqqan bir paytda xayrixohlar ana shu oqila va tadbirli Ison Davlat begimning qoshiga yig'ilishadi va mashvarat bilan fitna bartaraf etiladi. Endi Ison Davlat begimni bilasiz, bu Yunusxonni malikasi bo'lgani uchun keyin bilasizmi, ayollarda, onalarda bir ichki yana yashirin kuchlar bo'ladi-da. U o'sha paytda saroyda uni so'zi o'tishi, u ishlab chiqqan tadbirlar royda amalga oshishi isbotlangan hodisa edi. Buni Ison Davlat begim amalda ko'rsatib qo'ygan. Shuning uchun uni qarangki, mana keyin u odam ajrata bilgan. Hamma amir, hamma vazir degani bu ijobiy degani emas. O'shalardagi ma'lum bir fazilatlarni, ijobiy, salbiy fazilat attenga bo'yoqdorliklarni sezganda insondagi. Shuning uchun Boburni taxtda saqlab qolishda o'ziga mashvarat tuzganda ham Umar shayx vafotidan keyin u tanlagan insonlarda hammasi Boburga xayrixoh edi. Uni birinchi kuchi Boburga xayrixoh bo'lgan insonlarni u to'pladi. Insonni taniy bilgan ayoli, ajrata bilgan ayolda u malikaligidan tashqari davlat asoslarini yaxshi bilgan, roy asosida aytadiki, mashvarat boshqargan. Bu ham o'sha majlis boshqarishda eng mukammal qadimiy usuli. Mana shularni o'zlashtirgan, Boburni qo'llagan va uni kelajak sari yo'naltirgan malika siymosini ko'ramiz. Ammo boshqaruvda hech bir ish beklar va davlat arkonlari dastagisiz qaror topmasdi. Ulardan dastakni ola bilish esa oqlalik va mudabbiralikdan ko'ra kattaroq kuchni talab qilardi. Bobur Boburnomada Ison Davlat begimni kuch alarda edi deb ta'riflaydi. Nimaga asoslanib aytadi buni? Kuch nimada bo'ladi? Kuch albatta xazina bilan. Demak, Ison Davlat begim xazinani ham adolatli saqlagan, bu tomonini ham topishimiz mumkin. Yana to'rtinchisi Ison Davlat begimni mashvarat boshqarishi. Majlisni bilasizki, inson o'zini boshqargan bilan majlis boshqarish uchun ham unga juda katta nutqiy, faqiqiy tayyorgarliklar kerak. Mana shu sifatlar bilan biz tasavvur qilganimizda, keyin endi malikani bilasiz, o'zini faqihlari bo'lgan, shayxlar qo'llagan, qozilar qo'llagan, o'zini xazinasi, mablag'lari bo'lgan, ular ancha mustaqil malikalar bo'lgan. Mana shu narsalarda ham o'rni bilan sarflay bilgan Bobur uchun. Lekin bu yerda insonning xarakteri, tabiati degan narsa ham bor-da. Uni tabiatdagi kurashchanligi ham bor. Endi bunga albatta ilm, tarbiya va siyosiy bilimdonlik ham kerak bo'ladi. Va davlat boshqaruvi Ison Davlat begim uchun yangilik emas edi. Yosh hukmdor Boburga ko'mak berarkan u hayot tajribalaridan kelib chiqqan desak mubolag'a bo'lmas. Ison Davlat begim haqida tarixiy manbalarda anchagina ma'lumotlar bor. Albatta, birinchi navbatda biz Zahiriddin Muhammad Boburning Boburnoma asarida Ison Davlat begim haqida yaxshigina ma'lumotlar olishimiz mumkin bo'ladi. Ison Davlat begim bu to'g'ridan-to'g'ri Ison Davlat begim bu Boburning Qutlug'ning onasi, Qutlug'nigor xonimning onasi bo'ladi. Agar uni shajarasini kelib chiqishini surishtiradigan bo'lsak, u mana shu Sog'archi degan tumanning nufuzli beklaridan biri, Shoh Hojibekning qizi bo'ladi va u Yunusxonning rafiqasi. Mo'g'uliston xoni Yunusxon esa Chingizxonning ikkinchi o'g'li, Chig'atoy naslindandir. Beklar qarangki, Yunusxonni xon qilib ko'tarayotganda Sher Hojibekning qizi Ison Davlat begimni malikalikka tanlaydi. 29 yashar Yunusxon xon sifatida oq kigizga o'tirib taxtga ko'tarilayotgan paytda Ison Davlat begim birga o'tiriladi nikoh paytida oq kigizga birga o'tirib Bobur ma'lumoti bu ham xon qilib ko'tardilar dedi.
Bu qimmatli ma'lumotlar bilamizki, demak, Eson Davlat begim bekni qizi darajasidan malika darajasiga qonuni o'tdi. Bu Mo'g'ul to'rasi bo'yicha shu oq kigizda ko'tarilish qonuni hisoblangan. Mo'g'ul to'ralari bo'yicha, yasalari bo'yicha mana shundan kelib chiqamizda, demak, Eson Davlat begim matonatli malikaga aylandi. Eson Davlat begimda 3 ta farzandlari bo'lgan, 3 ta qizi, uning 2-chi qizi Qutlug' Nigor xonim, o'sha mashhur dunyo tamaddurini bugungacha hayratga solayotgan Mirzo Boburni hazrat onalari hisoblanadi. Bu aytib o'tgan ma'lumotimiz ham Boburnomadagi. Mana shu Boburnoma asosida biz buni malikaga aylantirdik. 2-chi faktimiz endi bu ham tarixiy fakt bo'lib, bekni qizi baribir o'sha otasidan olgan tarbiyalar asosida endi xon saroyida bu tarbiya yana ham shakllandi. Undan o'sha 3 ta farzand tug'ilganligini va 3 ta qiz ekanligini Bobur Boburnomada aytib o'tadi va ularning 2-chisi o'zining onasi Qutlug' Nigor begim ekanligini aytadi. Endi Bobur va Eson Davlat begim munosabatlari haqida biz Boburnomadan ma'lumotlar qidiradigan bo'lsak, bu yerda biz Boburning o'sha siyosiy ishlarini amalga oshirayotgan paytda Eson Davlat begimning unga ta'sirini ko'rishimiz mumkin. Xususan mana shu Bobur Samarqandni egallagandan keyin qamalda qolib qiynalib yotgan bir paytida Eson Davlat begim uni ko'rishga keladi va Eson Davlat begim o'zining onasi Boburning onasi hamda Eson Davlat begim hamda Boburning piri uni bu yerni tashlab chiqishni ko'p aytadi va Bobur ularning so'ziga kirib bu yerdan ketadi. Va Boburnomada ta'kidlanishicha Bobur aytadiki, Eson Davlat begimdek tadbirli va oqila ayol juda kam edi deydi. Boburnomada Bobur Eson Davlat begim haqida gapirar ekan, uning juda oqila va tadbirli ayol ekanligini alohida ta'kidlaydi va bunday ayollar juda kamligini ham aytib turib, ko'pgina ishlar, muammoli ishlar, murakkab ishlar mana shu insonning kengashi bilan o'tardi deydi. Endi albatta biz Eson Davlat begimni Boburning bevosita maslahatchisi deb ayta olmaymiz, ammo biz yaxshi bilamiz, Bobur mana shu taxtga chiqqanida Bobur taxtga chiqqan paytida u juda yosh edi va unga juda ko'p maslahatgo'ylar kerak edi. Qutlug' Nigor xonim mana shu Eson Davlat begimdek bir vazifani bajarishi juda qiyin edi. Endi bir narsaga e'tibor berishimiz kerak. Boburni mana shu Boburnomada ayollarga munosabati masalasi. Umuman ayollarni tasviriga e'tibor beradigan bo'lsak, Boburda juda ham andisha kuchli. Bobur o'zini ahli ayolini, hatto onasini, katta onasi haqida tasvir, katta onasini tasvirlaganda ham juda ko'p muayyan o'zi chegaralarini qo'yadi. Men o'ylaymanki, Bobur umuman mana shu islom, o'sha shariat me'yorlaridan chetga chiqmagan va ayollarning ichki dunyosini, ular bilan bo'layotgan voqealarni ko'proq tashqariga olib chiqmaydi, balki o'sha faktlar va bo'layotgan voqealarni kichik tafsilotlarni aytishga harakat qiladi. Endi faqat Boburnomada emas, boshqa manbalarda ham Eson Davlat begim haqida ma'lumotlar keladi. Jumladan Haydar Mirzoning Tarixi Rashidiy asarida ham shunday bir ma'lumotlar bor. Bir safar Yunusxon Toshkentga kelganda bu yerda Toshkent hokimining qo'liga tushib qoladi, asir bo'ladi. Va u bir o'zi kelmayotgan edi, oilasi bilan bo'ladi. Va mana shu paytda asir tushgan Yunusxonning rafiqasi Eson Davlat begimni hokim boshqa bir yaqin odamiga nikohlab beradi. Va mana shu paytda Eson Davlat begim bundan albatta qattiq qayg'uradi, jahli chiqadi va bilamiz, u siyosatchi bo'lish bilan birga mening nazarimda juda ham kuchli ayol bo'lgan va kechqurun cho'rilari bilan birga, kanizaklar bilan birga, cho'rilar desak to'g'riroq bo'lar, cho'rilar bilan birga nima qo'shtirnoq ichida oladigan bo'lsak, kuyovini kutib turadi va u kelganida o'sha pakka deydi, pichoq bilan deydi, uni o'ldiradilar va jasadni eshikdan tashqariga olib chiqib qo'yadi. Va shunda ertasiga hokim uni so'roq qiladi. Bu nima qilganingiz? Siz bir odamni o'ldirdingiz degan gapda u aytadi: "Men Yunusxonning shar'iy xotiniman. Bu odam esa menga tajovuz qildi. Men o'zimni himoya qildim, xolos" dedi. Mana shundan keyin o'sha Toshkent hokimi bu gapni eshitgandan keyin unga to'g'risi tasannolar aytadi va otasining uyiga jo'natib yuboradi. Endi bu Haydar Mirzoning manbasida aytilayotgan gaplar albatta bunda ham tarixiy haqiqat bo'lishi kerak. Agar bu voqea sodir bo'lmagani taqdirda ham u Eson Davlatbekning tabiati, o'zini himoya qilishi, umuman inson ayolning or nomusini himoya qilishi, o'zini himoya qilishi qila olishiga kuchi borligi bilan ham baholanadi.
Bobur shoh katta bir imperiyaga asos solgan Hindistonda oradan 5 asr o'tib Boburiy begimlar haqida kitob yozildi. Kitob muallifi Era Muhoti men bilan Dehlida ko'rishishga rozi bo'ldi. Men Era Muhoti bilan uchrashish uchun 16-asrda Boburiylar tarafidan barpo etilgan mana bu bog'ga keldim. Bog' nihoyatda katta hududni qamrab olgan. Bu yerda 300 dan ortiq daraxt turlari va gul turlari hamda 80 dan ortiq qush turlari mavjudligi aytiladi. Bog' qadimda Azim bog' deb nomlangan, bugunda Sundar Nursery, ya'ni chiroyli bog' deb nomlanadi. Boburiylar qayerga borishmasin turfa xil bog'roqlar barpo etishgan va bu ishlarga malikalar ham bosh-qosh bo'lganlari tarixiy manbalarda qayd etilgan. Era Muhoti Ison Davlat begim yashagan yurtni mustaqil ayollar mamlakati deya ta'riflaydi. Sizni eng hayratga qoldirgan faktlar nima bo'ldi? They were very highly educated. Bu ayollar yuqori darajada ta'lim ko'rishgan. Bobur o'z buvisi Ison Davlat begim haqida gaprarkan, uning strategiya ustasi ekanini aytadi. Bu Ison Davlat begimning benihoya aqlli ekanidan, urush qoidalarini yaxshi anglashidan darak beradi. Va bu Timuriy ayollar qila olgan juda g'ayrioddiy ishlar edi. Kitobingizda Ison Davlat begim haqida gapirar ekansiz, u g'ayrioddiy edi, ya'ni o'ziga xos edi deb aytgansiz. Bu g'ayrioddiylik, ya'ni o'ziga xoslik nimalarda ko'rinar edi? We also know of an earlier time when she was roaming the country with her husband. Biz Ison Davlat begim turmush o'rtog'i bilan birga mamlakat kezgani, bir gal eri Toshkent amiriga asirga tusharkan, Ison Davlat begim ham qo'lga olingani haqida bilamiz. Bu hikoya uning yana bir muarrix nabirasi Mirzo Haydarning tarixiy rashidiysida keltirilgan. Amir Shayx Jamolxar Ison Davlat begimni o'z mulozimlaridan biri bo'lgan Xo'ja Kalon ismli shaxsga nikohlab beradi. Ison Davlat begim esa kechasi oldiga kirgan kuyovni pichoqlab o'ldiradi. Ertalab jasadni ko'risharkan hisob so'raladi. Shunda u: "Men Yunus xonning xotiniman. Shayx Jamolxar meni boshqa odamga berdi. Bu ish shariatga va musulmonchilikka ziddir. Shayx Jamolxar meni ham o'ldirsin deb shu ishni qildim", deydi. Mana uning o'ziga ishonchi qanchalar bo'lgan. Hatto o'lim qarshisida ham u o'ziga hurmat ko'rsatishlarini talab qilgan. Aynan mana shu ishonchni u Boburga ham singdirishga uringaniga shubha yo'q. Minglab chaqirim uzoqdagi Andijonda kurashchi qizlar mashg'ulot o'tishmoqda. Ison Davlat begim davrida sport turlari boshqacharoq bo'lgandir. Ammo saltanat ayollari nafaqat ma'na, balki jismonan ham barkamol yetishtirilgandi desak xato bo'lmas. Ular nafaqat ma'nan, ruhan, qalban, ular jismonan ham barkamol bo'lgan deyishadi. Masalan, otlarda eng zo'rini ular mahorat bilan minishgan, chovganlar o'ynashgan sport turi bugungi kunda. Mana shularni o'ylab qaraganimizda ham keyin bilasiz, transport ot bo'lgan. Daradan o'tgan, tog'dan ko'chgan, cho'llarda yurgan, mana shularga ularni bardoshi yetgan. Va bugun ham Andijonda Ison Davlat begim kabi jasur va bardoshli qizlar yo'q emas. Qo'rqishadi. Ko'pchilik menga gapirganda, bolalar gapotgan ham qo'rqsa kerak deb naqa so'raganda, siz qo'rqyapsizmi deb javob bersam, har kim yo'q, men qo'rqmayapman deb javob beradi. Hamma ham shunday deb javob beraman men. Qadimda ham ayollar turli sport turlari bilan shug'ullanishgan. Bu haqda eshitganmisiz yoki o'qiganmisiz? Sport bilan shug'ullangan ayollar haqida kitoblarda o'qimaganman. Lekin shoiralarimiz bor, Uvaysi, Nodira begimlar haqida o'qiganman, bilaman. Kelajakda shunaqa kitoblar yozilsa, bizdan keyingi avlodlar, kurashchilar bu tarixlarimizni biladi, qanaqa kurashchilar yetishib chiqqanligini. Aslida o'zi san'atga qiziqqanman. O'zini o'zi himoya qiladi degan maqsadda ayam meni kurashga qiziqtirgan. Men kurash bilan shug'ullanishimga boshida qarshilik qilishgan. Ayam bitta onam rozi bo'lgan, keyin lekin dadamlar qarshi bo'lgan. Sekin-sekin, asta-asta yutuqlarga erishganim sari, shu yo'lda tanlaganimdan hozirda ota-onam ham faxrlanadi mendan. Besh asr oldin esa
ایسان دولت بیگم هم پادشاه نبیرسنین هر بر قراره ده دستکچیه ده. این ده بلاسیز ما بوجوده مطاناتل ایال بگنه چون مقصدسیز یشمگن. بلاسیز که کشلی انسانلار آلدندن اوزن بر مقصد مدالاره یا کنگلده یا عملده بیان کلنده ده. این ایسان دولت بیگم یکی لدگن موسیز بنا اشتا قزی بار. ایسان دولت بیگم اوزیم آنه ایال ملکه صفت ده ولیق تغمد. لیکن اونده ملکه بار، مقصدلار بار، او کمگه در عملگی آشترش گریگ. قطلق نگار خانم ده اغلی اینده، عمر شیخ بلن قطلق نگار خانم ده اغلی بابر مرزا دیمیگو بالالگیدن بر غیرتلی، جوشکن، اوزیگه خاص ولیخت بگن. بونی کوره بلگن، اوزاخنی کوره بلگن، ایسان دولت بگن بابرنی تنلید. منشی نیورسیگه اوجوده کتت کشتر قد کنه. شون چون بابرم بی اطرافلارنی، اوزنی کتابه ده بابرنامه ده مختشم کتابه ده یزارکن اولوغ اینام دیده. آقلا مدبره دیده. لیکن مرزا خیدر هم اونه نیورسه. اچنچه قزن اغله. اونه اثارن اقسیز او عادی قلب ایسان دولت بگیم دیب نامزادن سنب کرسد که داده. دیمیک ایسان دولت بگیم دیب مدعا مقصده یورگه دیگه بر ولیخنه تربیه لش. شخص بر چرایلی عدالت پرور. دنیا دیگه مثلا گزل بر قرقه یقن فضلتلرنه بزده اولوگلارمز سنب کرسد داده. وشا قرقه با مسیم شنگی یقن فضلتلرنه مجسم قیگن اوزنه آرزده بر ولیخنه تربیه‌لش مقصده بگن. یکش نیت بگنده، اون نیک نیت. منشنده او بابرده کرمکچه بگنه و او کرده. این ده مثلا ده گلسیه بر برچرایل ولیخنه تربیه‌لش بو یورتگه، مملکت که برچرایل حکمدار تربیه‌لش بیرشه وجوده کتا تاریخ حادثه. اگر اونو تربیه‌لگن شخصاده مملکتن رواج لندرسه بر قسمان سوابه ایسان دولت بگیم گی تیگه ده. ایسان دولت بگیم بوننن تشقره مملکت ایشیگه، یورت آباد لگه، معرفت، مدرسه دیسیزمه، بوننقه نرسلرگیم بیفرق بومگن. چونکه بیکت قزی صفت دیم بوننسلرده ارگنگن ده، هینچه لگم. مثلا بابرنامه معلوماتگه اساسلانه دیگم بوسیگ، اوننن این یخش یادگارلگلردن بره، ایتا دیگه یخشدن باق قالده. اندجان دیگه بر مشهور چرایل کت ده خوشتگرمان ناملی باغ ده ایسان دولت بیگم نامل بلن باغلید. بگین کنده بنو حاضر اندزلار بارمی یخمی لیکن تاریخی من با بابرنامه ده یازلگن. اون نینکی مینم ازم تخمنلرم بایی چه ایسان دولت بیگم بره بر آبادانچلیکتن تشقره اوشا معلوم بر ادبی مدنی ایشلرگه هم حامل قلگن بولش گیریک بیان بار گپلرده. خلاص ایسان دولت بیگم بر بابر اچونماز. من بر یخش خاند ملکه صفت ده، تدبرکار آنه صفت ده، منش مدبره لکه بابر بیکاری شلت میده. بلکه بابر اینده اوشه قسقلوندالیک اسلوبه ده یازگانه چیم بابر نامده سنب کرسد میده. بناقه حادثلر ایسان دولت بگیم حیاتو ده یخش حادثلر کب بولگه. منشلر بدن اگر بس تلقین قیانمزده خم، من اوشه دورگه خم، بگیم بزده اوریانشمزگه خم، ارزیدگن بر تاریخی، مشهور ملکه سیماسن بز بیمالال خاطرمز ده خاطره فانه ده بسن یکی تصویر اثر صفت ده بسن تکلی آلمز هم من اویلند را دیگن سوال لیکن بو مینین نظرم ده جدیم ینگلیک بولمسه کرک بزنین شرق ده خصوصا اسلام مدنیت بلن اسلام معرفت بلن سوارلگن شرق ده ایاللردین ارنه الله ده اهمیت گیگه تشقردن قرالگن ده مثلا بز قدمنه qadimgi sharqni tasavvur qiladigan bo'lsak masalan tashqaridan qaraganda go'yoki ayol uyning ichida uydan chiqolmaydi va o'ralgan hamma narsadan bebahra deb tasavvur qilinadi aslida unday emas biz yaxshi bilamiz islomda mana shu ayol bilan erkak kishi bir xil darajada ilm olishi kerak mana shuni o'zi juda katta masalalarni oydinlashtiradi chunki ilm insonni ma'rifatli qiladi va ikkinchidan oila degan bir muqaddas tushuncha bor biz yaxshi bilamiz او قای شرق بوسن، او غرب بوسن، انسانین تربیاسی برینچیدن آیلده شکل لنده و بو آیلده بالانین تربیاسی بلن شغل لندگن بند بولدگن انسان بو آنه، آنه آقل بوسه، فرزند هم آقل بولده امر تیمر منشونگه الاخده اعتبار برگن اینقصه امر تیمرنین اوزنگه کلین تنلشده، اوغلارگه کلین تنلشده هم منشونرسه کورنب دراده او آقله o'qimishli bo'lgan ayollardan o'zini farzandlariga olib berishni xohlagan va hattoki biz bilamiz Shodimulk bilan Halil Sulton o'rtasidagi mojarolar yoki Shodimulk va Halil Sulton bilan bog'liq o'sha Temuriylar saroyida bo'lgan mojarolar aslida
Shodimulkning o'sha zodagonlar, asl zodalardan emasligi bilan bog'liq edi. Endi bu degani Amir Temur faqatgina o'z zodagon bo'lmaganligi uchun emas, balki zodagon odam ana shu paytda o'qishga, ilm olishga va balandroq tarbiya ko'rishga imkoni bor edi. Mening nazarimda mana shunday. Va chindan ham biz e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha Temuriylar saroy mulk xonim, Gavhar Shodbegim va uning mana shu butun Temuriylar avlodlarini ko'radigan bo'lsak va bunga bog'lanib ketadi Boburiylar, hatto Zebunisogacha keladi. Yoki biz hattoki o'sha ko'pincha tarixda qoralanayotgan o'sha Xadija begim haqida gapirganimizda ham Xadija begimni garchi Bobur o'zining Boburnomasida biroz dastlab Mo'min Mirzo masalasi bilan tanqid qilib, qoralab o'tsa ham ana shu bir safar Hirotga borganida u haqida tasvirlarda, u haqida tavsiflarda uni bir ozgina ijobiy fazilatni ham aytgandek bo'ladi nazarimizda. Yosh hukmdor Bobur Mirzoning ko'zi esa Samarqand taxtida edi. Uning Samarqandga yurishlari Bobokaloni Amur Temur kabi buyuk hukmdor bo'lish havasi hamda Temurdan keyin parchalanib ketgan saltanatni birlashtirish orzusi bilan izohlanadi. Bu mujodalada Boburning yonida bugungi til bilan aytsak, mohir siyosatchi ulug' enasi Ison Davlat begim ham turgan shubhasiz. Ammo kurashlar nihoyasi mag'lubiyat bo'ldi. Tarixi zarurat degan tushuncha bor-da. Tarixi sharoit, davr degan tushunchalar bor. Bular na shohni, na gadoni ayaydi. Tarix g'ildiragi aylanar ekan, u kimnidir turtib urib o'tib ketadi-da, kimdir halok bo'ladi. Kimdir u hukmdor bo'lsin, shahzoda bo'lsin, jonini saqlagan uchun ham Allohga shukr aytadi, jonim qoldi-ku deb. Bu tarixda juda ko'p shonli sulolalarda biz juda ko'p misollar keltirishimiz mumkin. Boburda ham masalan kuchi yetarli edi. Shunaqangi mana ayol o'ktam ayollar davrasida. Keyin otasini ham yaxshi amirlari, vazirlarini yordami bo'lgan. Eng muhimi Boburda o'zi intilish, turtinish, salohiyat bor edi. Andijon taxtida o'tirgan 12 yashar bola qandaylar ulug' bobokalani Temurni taxtini, u Samarqand taxtini qo'msardida. Buni o'zi ham unga kuch beradi. Lekin baribir bunday o'ylab qarasak, Bobur Boburnomada yozadiki, bizni xonavodamiz, ya'ni Temuriylar 140 yilliga yovuq, ya'ni yovuq so'zi yaqin degani, Samarqand taxtini boshqardi deydi. 140 yil bu yog'i sulola chekinyapti. Tarix maydoni ularda endi ma'lum bir holatlar bilan surayapti. Boshqa sulola, Shaybonolar sulolasi tarix maydoniga chiqyapti. Mana shu maydonda Bobur ham qanchalik uni yetarli kuchi bo'lsin, xazinasi bo'lsin, lekin o'zi bir joyda aytadi, tan oladi, kuchim kam edi deydi. Agar bir yordam bo'lganda edi degan uni ham yana rejalari bo'lgan. Baribir tarix tarixligini qiladi. O'sha chekinayotgan sulola chekinib bo'layotgan edi. Yangi oqim maydonga chiqqan edi. Mana shuni tushungan Bobur o'zini mudofa chiziqlari qolmadi-da. Tarix mudofa chiziqlarini o'chirdi. Shuning uchun chekindi va to'g'ri qilgan. Samarqanddagi Shohizinda qabristonida ko'plab Temuriy malikalar qo'nim topishgan. Ular orasida Ison Davlat begimni topa olmaysiz. Ammo u Temuriylar va Boburiylar tarixidagi asosiy malikalardan biri bo'lib qolaveradi.